Bilasizmi, Neymar Juniorning penaltilari shunchalik samarali ediki, hatto FIFA qoidalarini o'zgartirishga majbur bo'lgan. Hammasi Santos FC'da boshlangan. Atigi 17 yoshda Neymar o'zining ilk penalti zarbasini amalga oshirdi va darvozabonni noodatiy texnikasi bilan chalg'itdi. U zarba berishdan oldin to'xtab qolish usulidan foydalangan. Odatda darvozabon oldinroq sakrab ketardi. Neymar esa to'pni qarama-qarshi tomonga yo'naltirardi. FIFA uning penaltilarini diqqat bilan kuzatib bordi, chunki ular deyarli har safar gol bilan yakunlanardi. Garchi u har doim ham bu usuldan foydalanmagan bo'lsa-da, bu mavzu bir necha bor muhokama qilingan. Transfer Market ma'lumotlariga ko'ra, Neymar Santos safida ijro etgan 14 penaltidan 11 tasini golga aylantirgan. Bu usul darvozabonlar uchun juda qiyin bo'lgani sababli oxir-oqibat uni cheklashga qaror qilindi. Hozir bu kabi harakatlar ogoh